Ko'rsating qani mana salonlarni. Bu nima tablolar qo'yilgan? Tablo, anaqa. Spark rul tablolar qo'yilgan. Hammani mashina o'ziniki. Hammaniki o'ziniki. O'zbekistonda ishlab chiqarilmadi. Ha, qayerda? Koreyadan kelgan, nima sabri? Kelgan, bu yerga ham. Koreyadan olib kelibdilar moshinchani. Mana bu bagajlarni holati. Propan gazda. Oppa. Kalla ham ketdi. To'rtta balon qo'yish kerak. Karnital diskalar qo'yilgan. Motor hadoylari qanday buni aka? Motor hadoylari zo'r. 2008-yil 2300 ga beramizmi? 2300. 2300 ga ham hozir baland hozirgi sharoitda. Agar mabodo shu mashinaga qiziqish bo'lsa, aloqaga chiqadi. 2300 ga beramizmi? O'zi 2300 ga ham baland. To'g'risida sizni mashinangizni sindirish, yerga urishda emas. Bizni foydamiz tegsin, sizga, oluvchiga foydamiz tegsin. Bo'ladimi 2300 ga? Qarang, vaqt ketyapti, 2300. Bo'ldimi? 2300 ga beradilar. Yaxshi inson bilan savdo qilib olasizlar. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaman.